toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ogohlantiradi hurmatli yurtdoshlar internetda e'lon saytlarida ijaraga uy izlashda ogoh bo'ling masalan siz internetda uy izlayapsiz shu onda sizga mos lekin turli aldo va arzon narxlar bilan yozilgan e'lon sizning e'tiboringizni tortdi darhol aloqaga chiqasiz sizga uy ma'qul kelganligini ma'lum qilasiz odatda nariga tomon sizga uyga qiziqayotganlar ko'pligini ma'lum qiladi oldindan pulni yarimini o'tkazib berishingizni so'raydi siz o'tkazib ham berdingiz kelishilgan kunda aytilgan joyga borganingizda siz bilan gaplashgan shaxs sizning qo'ng'iroqlaringizga javob bermaydi e'lon saytida ko'rsatilgan fotosuratlar katta ehtimol bilan ijtimoiy tarmoqdan olingan bo'lishi mumkin suratlar haqiqiy ekanligini tekshirib ko'rish esdan chiqmasin toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi mana shunday firibgarlardan sizlarni ogoh qiladi avvalo internetda uy izlaganingizda ogoh bo'ling shirin lekin aldov so'zlarga ishonmang telefonda uy egasi yoki vositachi bilan gaplashganingizda bir nechta nazorat savollarini bering masalan uy kimning nomida saytda e'lon qilingan xonadon qaysi manzilda joylashganligi haqida so'rang aslo oldindan pul o'tkazib bermang uyni ko'zingiz bilan ko'rib aynan uy egasi bilan ijara shartnoma qilib keyin to'lov qilsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi firibgarlardan ogoh bo'ling